compresso, orta tunelto, coraccio, tetetmino, ah? Regarde le mots, cette fille. Arceuse smont, le cachot, ouat, le sel. Ah? La hippate va et y colabate et il a l'écaillat à la mise, moi. It's not? It's why hyper Aries. Ah, Uzbekistan. Assalomu alaykum azizlar. O'zbekistonga tushib qoldim. Menga Qirol Media YouTube portali murojaat qilganida unga yordamga keldim. Hayron bo'lmang, yozning qoq 50 gradus issig'ida qorbobo bizning o'lkamizda nima qilyapti ekan deb. Biz yangi reja boshladik. Qirol Media YouTube portali ijodkorlari bilan birgalikda astoydil harakat qilib, yordam bering, ko'mak bering, jon tog'a degan uchun men kim? Muhammad Taraghay ibn Santa Claus bin Qorbobo sizning aynan uyingizda, xonadoningizda kayfiyatingizni ko'tarish uchun mana shu yerdaman. Endi o'ylab ko'ring. Yana YouTube'da ko'pchilikni g'ibat qiladigan bitta inson paydo bo'pti deb o'ylayotganlar xato qiladi. Chunki mening ko'nglim pok, soqollarimdek. Oh. Lekin havo issiqligini ozgina inobatga olmasak, xaladinlikda yashab turibman hozirgacha. Men Yulduz Usmonova haqida gapirmayman yoki Abdulla Qurbonov yoki Jahongir Otajonovlarning bir-biriga otayotgan toshlar haqida umuman gapirmayman. G'ibatdan yiroqmiz, lekin jamiyat muammosi haqida astoydil gapirishga bel bog'laymiz dasturlarimiz davomida. Bugun esa tanishuv chog'i, bizning teleko'rsatuvimiz, ya'ni Qorbobo shouning dastlabki sonida siz bilan yaqindan tanishib olsak, menimcha xato bo'lmaydi. Demak, bizning dasturlarimizni kun davomida, oy davomida, yillar davomida, balki nimadir sabab bo'lib tomosha qilib qolsangiz, bizni qanaqadir tana toshlarini otib yomonlashga oshiqmang. Chunki salgina ajoyib Qorbobo, barakalloh yoki malades, bravo deb qo'ysangiz, bizning ko'nglimiz shod bo'ladi. Biz yomonlik kovlashdan ko'ra sizning qalbingizga sal bo'lsa ham quvonch olib kirsak, mana shu niyatimiz. Xo'sh, mana endi haqiqiy erkagona o'tirib olib sizlar bilan bir yaqindan muloqotni boshlasak. Biz ko'taradigan mavzular kunlar, haftalar, oylar davomida qaysidir bir mavzu jamiyatda insonlarni qiynayapti, qaysi muammolar odamzodga ko'proq xalal beryapti degan yo'sinda ketish mumkin. Ana o'shalar orasiga siz ham murojaat etishingiz mumkin. Menda mana shu muammo bor, jon Qorbobo, hal qilib bering desangiz, soqolimdan bittasini tiyilamanda yetkazib, muammoingizni hal qilib bera olmasam-da, hammaning oldida, hammaning ko'z o'ngida sizning muammoingizni jamiyat o'rtasiga tashlab tahlil qilamiz. Koshki ko'mak berilsa. O'zbek xalqi bir-biriga mehribon, bir-biriga jon kuyar, bir-birini doim qadrlovchi xalq sifatida tepada ham tan olinadi, agar bilsangiz. Lekin g'ibatda ham o'zbeklarga teng keladigani yo'q degan davoyi doston bilan yuqoriga ko'tarib olib chiqqan mavzuda ham haq gaplar bor. Biz meni yomonlikka yo'ymang, bu qanaqa Qorbobo ekan? Odam insof haqida gapiryapti, dini haqida gapiryapti yoki boshqa yo'nalishlarga yopishyapti deb o'ylamang. Men musulmon Qorboboman. Nima deydi? Bizda Santa Claus deydi, har xil illatlarni olib kiradi, ig'vo g'ibat qiladi. Mening shaklim Qorbobo xolos. Uzoq o'lkadan astoydil niyat bilan kelgan Qorbobo. Inomjonga yordam bergani kelgan Qorbobo. Mana shu YouTube kanalida Inomjon balki pul ishlamoqchidir, balki qanaqadir niyat qilgandir. Lekin asosiy maqsad sizga yaxshi bir ijodkor sifatida ko'zga ko'rinish. Bekorga kelishim bilan mana bunaqa ko'ylaklarni olib bermadi, mana bunaqa achkilarni ko'zimga taqib qo'ymadi. Jon Qorbobo, niyatim maqsadimga erishmaguncha erib ketmang dedi. Bo'ldi dedim, gap yo'q dedim. Qo'l berib ko'rishdik. Mana endi ijodni boshlasak ham bo'ladi. Sizga nima yoqadi? Nima dasturlarni tayyorlasak sizning ko'nglingizga mos keladi? Bularni hammasini kommentariyalarda yozib tashlashingiz mumkin. Undan avval keling, hamma so'raydigan narsa Qirol Mediaga podpisatsiya qilib qo'ying. Ana undan keyin biz siz bilan doimiy uchrashib turamiz. Hozir sal ko'p gapirdim. Bu dastur avvalida, chunki siz bilan yaqindan tanishib olmasak, ana yozi kunida bir Qorbobo chiqib olibdi degan gap bilan o'zingizni, o'zingiz ruhiyatingizni qiynashingiz mumkin. Men sizning qalbingizga muzdek havo olib kira olmasam-da, muzdek qanaqadir bir tuyg'ularni hadya eta olaman. Mere sapno kirani kabi ajitu deb hind tilida kuylab kelganimda, keling tanishganimiz munosabati bilan bir chiroyli qo'shiq aytib beray. O'zbeklarning dardi jamuljam bo'lgan, o'zbeklarning haqiqiy ko'nglidagi dardlari namoyon bo'lgan milliy qo'shiqlarimizdan birini kuylab bersam nima deysiz? Albatta sizning tabassumingiz uchun boshladik. Rubob keltiring. Mayli, qo'yavering. Meni o'zim qo'llarim rubob ko'p. Chip chip chujolarim, chip chip
Chip chip güzelim, chip chip çilisizge. Don bir ayin, su bir ayin, nan bir ayin. Çip çip cücelerim, çip çip senin sarık suluklarım, malla uruklarım. Ay, na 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 na. Nemeysen gizge hediye klayın, ama yeken dalın niysen giz bir tepip öldürayın. Na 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 na. Ana, ajoyib qo'shiq. Ohangni esladim, so'zlarini esladim, lekin sizga ma'qul bo'ldi deb. Qarsaklar bilan, har xil olqishlar bilan qo'llab yuborsangiz, men ham yulduz bo'lib ketaman. Balki bora-bora Qorbobo Nazarbekov bo'lib qolarman, yoki Qorbobo Rahmixon bo'lib qolarman, to'g'rimi? Xo'p, siz qo'llashda davom eting. Biz esa ana endi ijtimoiy hayotga kiramiz. Huh. Dasturimiz davom etadi aziz yurtdoshlar. Qorbobo shouda san'at ham, sport ham, siyosat ham, ijtimoiy hayot ham, iqtisodiyot ham, hammasidagi yutuq va kamchiliklar ochiq-oydin va oshkoralik bilan siz tomon yo'llanadi. Bugun tanishuv kechida salgina ko'rsatuvimizga badiroq ko'rinish berishga intilganimizni siz qanaqadir bachkanalikka yo'yishingiz mumkin, ammo unday emas. Biz mazza qilib bir-birimizga tabassum bilan degan ohangni qarab o'tirsak bo'lgani, ko'rgingiz kelsa mazza qilib gaplarimni eshiting, chunki ishda ma'noli narsalarga ham hali yetib boramiz. Diniy tomonlama yoki ijtimoiy hayotdagi muammolar yoki odamlarni qiynayotgan boshqa bir tuyg'ularni biz bir joyga to'plab turib, informatsiya shaklida tahliliy ko'rinishda sizga yetkazishga harakat qilamiz.